Müsabaqa davomi, mana Xudoga shukr omadli Ha, Allohga shukr boyagi shu ikkita jangimizni nima rishenasidan keyin podxotimizni boshqacha qilishga, jo'stki qilishga harakat qildik. Mana Xudoga shukr Odiljon ham o'zini ko'rsatib, jangini yutib oldi, hammasi reja asosida yutdi. To'g'ri, bu yerda sal mana unday kurashga boy bo'ldi. Qanday ma'noda? Bular ikkalasi ham agressivni bolalarligi uchun shu bu jang kurashga bir-biriga agressivni nimada nimaga boy bo'ladi, lekin baribir o'rtoq ringda sapernik bo'lgan bilan keyin o'rtoq jangni chiroyli o'tkizdi, yutib oldik. Qoniqdingizmi? Qoniqdik albatta. Katakon rahmat. Musobaqaga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik ustozlarimiz bilan birga. Maqsadimiz bor, Xudo xolasa bitta Osiyo chempionati bilan emas, o'zimizda bo'layotgan jahon chempionati, Osiyo o'yinlari, Olimpiada o'yinlariga Xudo xolasa yurtimizni, bayrog'imizni baland ko'tarib, Xudo xolasa ustozimiz ishonchlarini oqlashga harakat qilamiz. Bo'ldi, Xudo xolasa buyog'ini gazlaymiz. Rahmat. Anavi tushib qoldi.